Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Allah-u Teala'ya hamd senalar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in duru salavatına selamlar olsun. Bugünkü yaratadigan mavzuyumuz yillik nersen neme? Hoş. Neme ne biz yillik nersen deyimiz? Yillik nersen kıtıştıradı. Yelli narsa tosh to'radi. Yelli narsa yesam allergiya beradi. Yelli anondaqa, yelli manondaqa, yelli u, yelli bu. Kerak bo'lsa asalni ham yellikka chiqarib qo'yadi. O'zi bularda gapirish holati nimaga o'zi? Nimaga u asoslanib gapirishyapti bular? Biror bir nimasi bormikan? Deyiladigan bo'lsa yo'q. Nimaga esa tushunchalarimiz noto'g'ri. O'shuning evaziga yelli desa xuddi bir dushmanga o'xshab ko'rinadigan bo'lib ketgan. Bu yelli narsa shunday narsa hisoblanadiki, go'sh mahsulotlaridan ko'ra, bu dukaklik o'simliklarimiz quvvat darajasida yuqori hisoblanadi. Tabi yuqori hisoblanadi. Endi yuqori bo'lgandan keyin nima inson organizmi nima o'zgarish qilib beradi desa, inson organizmidagi kasallik, to'xtab qolgan bosh miya quvvati yetmayotgan, surib berolmayotgan kasallikda nimalarini, asoratlarini chiqarib olishlik uchun juda katta chiroyli xizmat qilib qo'yadigan narsa. Buni bu quvvatni otini ular yel deb qo'yishadi. Tushuntirildimi? Bu quvvat bo'lib turib masalan, dukkakliklar. Dukkakliklarimizda go'shtdan ko'ra quvvat baquvvatroq bo'ladi. Nimaga deganda tabiiy holatda bo'ladi. Tushuntirildimi? Tabiiy holatda bo'lib turib, u organizmimizda to'xtab qolgan, turib qolgan, chiqalmay qolgan zaharlarni chiroyli holatlarda surib chiqarib yuboradi. O'shuning uchun uni ular yel deydi, uni zarar deydi, yelni yemagin deydi, allergiya bo'lmaysan deydi, qichqoq bo'lmaysan deydi, toshma toshimaydi deydi, yuraverasan deydi. Bir umr haligi oqmagan suv bo'lib yuraveradi. Tushuntirildimi? Ha, hay hay, men moshi yalinman. Hay hay, ha, loya yalinman, ha, no'xat yalinman, ha. Nimaiki quvvatli narsa bo'ladigan bo'lsa, ular yelni hisoblaydi, u narsa toshtadi deydi, bu allergiya beradi deydi, shu bilan haligi inson oqmagan suv bo'lib yuraveradi. Yellik degani bu quvvat darajasi yuqori bo'lib, inson organizmiga tez hazm bo'lib, kurashish jarayoni o'ta yuqori bo'ladi. Miya, bosh miya quvvatni jamlab kasallikka tashlaganda, o'sha quvvatni jamlashlikka nihoyatda katta hissa qo'shib beradigan narsa, quvvat bo'lib keladigan narsaning otini yel deyishadi, uni zarar deyishadi. Aslida u nihoyatda bir foydali bo'lib, inson organizmidagi zaharlar surib chiqaradi, keyin normativ holatiga kelib oladi. Tushuntirildimi? O'shuning uchun siz bilan biz mana Qur'on vojib shifolar deymiz, bu vojib shifolarga shu narsalar ham kiradiki, bu biz aytayotgan gaplarni bitta biz aytmayapmiz. Bizgacha Alloh taolo ilm bergan qancha-qancha ilmli olim ulamolarga. O'shuning uchun kundalik ehtiyoj mollari deb yeb ichishliklarimiz iste'mol masalandagi narsalarimiz, yaqin iste'mollarimiz hammasi hayot tatbig'ida bo'lib, insonlar salomat yurgan. Tushuntirildimi? Hech qanaqangi bu davolanishga ham, boshqa bir holatga ham hech qanday insonda muhtojlik holati bo'lmagan. Endi hozirgi holatda o'zimizni dori ko'rib narkoman bo'lganmiz, dori bo'lmasa chatoq holatda. Hozirgi holatda zaharlangan holat, har qanday holatda zaharlangan holatda bo'lib, meva cheva deymizmi, sabzavotlarmi, hammasi zaharlangan holatda, kuchli zaharlangan holatlarda bo'lib, hozirgi kunimizda mashi foydali narsalarni surib chiqarib yuborib turib, o'sha zararli narsalar iste'moliga o'tirib olganmiz. Tushuntirildimi? Shifo qatta, ya'ni suv qatta, suv ko'lda bo'lsa, hozir bizda meditsina jinkash hashar-ushaylar cho'lda sudrab yuribdi. Chetda suv, chetda suv. Chetda quruqchilikda odamlar o'lib ketyapti. Suv ko'lda edi. Bu narsa vojib sunnat shifolar. Alloh va Rasulidan chiqmagan holatda yondashadigan bo'lsa, Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi. Yelli iste'molini kuchli